Ixtiyoz kasalligi bu teri kasalligi hisoblanadi. Genetik mutatsiya natijasida terini namlash xususiyatiga ega oqsilni zararlanganligi hisobidan gen mutatsiyasi bo'lsa, teri namlanmagan, quruq hamda baliq tangachalar formasida bo'ladi. Ixtiyoz kasalligining har xil formalari bor. Bu formalarini genlarini o'zgarishiga bog'liq. Klinik belgilari o'shanga qarab har xil bo'ladi. Ixtiyoz kasalligini og'ir formalari bu homila ixtiyozi. Ultratovush shifokori buni aniqlash imkoniyatiga ega. Bunda ko'zlarning tuzilishida terini qalinligi hisobidan ultratovushda bu belgilar ko'riladi. Eng xavfli bo'lganligi uchun bunda bolada yashash imkoniyati juda ham kam bo'ladi. Shuning uchun ixtiyoz kasali bor, og'ir formalari bor oilalarga tibbiy genetik maslahati tavsiya qilinadi. Ixtiyoz kasalligini genetik tomondan avtosomi dominant, bu degan ota-onani bittasi kasal, bu degan 50% farzandlarida bu kasallik bo'ladi. Avtosomi resessiv bu ota-ona tashuvchi, lekin bularda kasallik belgilari namoyon bo'lmaydi. Farzandlarida 25% kasal farzand tug'ilishi mumkin. Hamda X xromosomasi bilan bog'liq ixtiyoz formasi, bunda faqatgina o'g'il bolalar kasal bo'ladi, chunki otada XY xromosoma bo'lgani uchun zararlangan X xromosoma hisobidan klinik belgilar namoyon bo'ladi. Agar sizda shunaqa holatlar bo'ladigan bo'lsa, bizni laboratoriyamizga murojaat qilishingiz mumkin. Hamda genetik shifokor yo'llanmasi asosida siz keyingi farzandlaringizda sog'lom farzand olish imkoniyatingizga egasiz.